bir banda behuda, bekorchi, foydasiz ishlar bilan mashg'ulmi? Bilib qo'yorsin, Alloh taolo o'sha bandadan yuz o'giribdi. Shuni alomati ekan. Alloh taolo bir bandadan birodarlar yuz o'giradigan bo'lsa, o'sha bandani befoyda narsalar bilan mashg'ul qilib qo'yar ekan. Foydasiz ishlar bilan mashg'ul bo'lib yotibsizmi? Bilaring Alloh taolo sizni o'zidan yiroqlashtiribdi, Xudo sizdan yuz o'giribdi. Shuni bitta alomati sizda nishonalari ko'rinibdi, zohir bo'pti. Buni nima uchun aytayapman? Bugun ba'zi bir qalbida marazi bor, kasali bor, illati bor kimsalar o'z yurtidan chiqqan o'z vatanining ulamolarini ijtimoiy tarmoqlar orqali yomonlab, haqoratlab, g'ibat, bo'xton qilish bilan aziz va bebaho umrlarini behuda o'tkazib yubormoqdalar. O'zini yurtidan chiqqan, o'zini vatanidan chiqqan ahli ilm ulamolarni ijtimoiy tarmoqlarda o'tirib olib, faqatgina yomonlab yozish, g'ibat qilish, mag'zava og'darish tepasidan shu bilan ovora bo'lib vaqtini o'tkazadigan odamlar ko'payib ketyapti. Ularga birodarlar aytadigan gapimiz shuki, qo'pol bo'lsam aytish kerak endi. Qachongacha gapirmaymiz bunaqangi badbaxtlarni? Yurtidan chiqqan ulamolarni bir tinga olmasdan haqorat qiladigan bu badbaxt kishilarni qachongacha endi yashirib aytmaymiz, aytishimiz kerak. Qo'pol bo'lsa ham shularga aytadigan gapimiz shuki, o'zing bir betayinsan, betayin odamsan o'zing, o'sha ulamolarni haqoratlab kommentariy yozadigan san betayin odamsan. Betayinligingni hozir men isbotlab beraman. Betayinliging ismingni yozmagansan, manzilin noaniq, adresing noaniq, qattagi narsalarni qo'yib olgan. Nomi yo'qdami? Absamatmi u? Ishmatmi, toshmatmi uni anig'i yo'q. Qattagi narsalarni yozib olgan. Yopmasa bitta harf qo'yib qo'yadi, A deydi yoki O deb qo'yadi. Rasm ham yo'q, o'sha hali turq sovuq basharasini ham ko'rsatmagan. Endi qo'pol bo'lsam aytishimiz kerak-da. Ha, Xudo bergan yuzingni yashirmasang, ko'rsat rasmingni qo'y. Xudo senga Qur'oni Karimda nima degan? Vasawwarakum fa ahsana suwarakum. Alloh taolo sizga surat berdi, suratingizni chiroyli qildi degan. Eng chiroyli suratdagi kishi inson u. O'sha basharingni yashirmasang, ko'rsat kimligingni bilaylik sani o'zi. Rasm ham yo'q. Ayiqchani rasmini qo'yib qo'ygan, balomatdan narsalarni qo'yib qo'ygan, nomi ham yo'q. Adresi yo'q, ismi yo'q. Nima deydi uni odamni? Betayin deydi. Betayin, ya'ni tayini yo'q uni. Sen shunaqangi odamsanki, o'sha A, O, M qilib ayiqchani rasmini qo'yib, profilda orqasiga yashin olgan qo'rqoq, yuragi yo'q odamsan o'zi. Profilda orqasiga yashin olgan. Hech kim bilmaydi kim u, ishmatmi, toshmatmi uni anig'i yo'q. Betayin. Profilda orqasiga yashin olib nima qilyapti endi? Qalbi gina kuduratga, bo'g'izga, adovatga, hasadga to'la. Endi yana senga aytadigan gapimiz, shu qalbingda to'lgan bo'g'zi adovat, hasad, o'zgalarni ko'ra olmaslik seni o'zi kuydirib, yondirib o'ldiradi. Shu bilan o'lib ketasan sen. Chunki hasad shunaqangi narsaki, insonni o'zini kuydirar ekanda o'zini yondiradi. Hasad qilingan odamga foyda, zarari tegmaydi uni. Bir odamni siz ko'ra olmayapsizmi? Ko'ra olmasligingiz u odamga zarar berolmaydi, o'zingizga zarar. O'zingizni ichingizni yeysiz, o'zingizni nima qilasiz? Hasad olovida yoqib kuydirib yuborasiz, kul qilasiz. Sen
hasad o'tida yonib kul bo'layotgan bir ko'zga ko'rinmas xotinlarga o'xshab pardani orqasiga yashirib olgan nusxasan o'zisan. Endi yana senga aytadigan gapimiz, sen bitta johilsan. Alloh taolo Qur'onda ham qoralagani johillikdi. Hadislarda ham payg'ambar alayhisolatu vasallam eng ko'p qoralagan narsalari johillik, ilmsizlik, jahl. Sen o'zi bir johil odamsan. Johilligingni ham men isbotlab beraman hozir. Johilliging shuki Siyaru a'lamin nubala degan kitob bor. Shu kitobda aytadilarki, kitobni sohiblari Al jahilu la ya'rifu rutbata nafsihi fa kayfa ya'rifu rutbata ghayrihi dedilar. Jahil odam o'zining maqomini, martabasini, o'zining darajasini bilmaydi. Fa kayfa ya'rifu rutbata ghayrihi? O'zining maqomini, martabasini bilmagandan keyin boshqaning maqomini, martabasini qaytadan ham bilsin dedilar. Sen o'zingni pas darajangni, jahillik eng pas darajangni sen o'zing bilmay turgan bir shaxssan u. O'sha jahil bo'lganliging uchun ham sen ulamolarning maqomini, martabasini sen ko'rolmayapsan sen. Ulamolarning martabasini sen bilmayapsan. Uni bilish uchun ham birodarlar bir ma'noda ilm kerak-da. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Luhumul ulamoi masmumatun. Olimlarning go'shtlari zaharlangan durdiganlar. Zaharli go'shtni yegan odam o'ladi. G'ibat birodaringizni o'lgan holatdagi go'shtini yeyishligizmidi? Ulamolarni g'ibat qilish ana ularni go'shtini yeyishmi? Ularning go'shti zaharlangan. Endi sen shu ulamolarni, ahli ilmlarni maqomini, martabasini bilmaganliging uchun shu ishni qilyapsan-da. Agar bilishlik uchun ham ilm bo'lish kerak-da, sen johilsan. Endi o'zingni maqomingni qanchalar pas bo'lsa-da bilmayapsanmi mavqeingni? Endi sen ulamolarni bilarmiding? Ahli ilmni bilarmiding sen? Ulamolarni hurmat qilishlikni bilarmiding sen? Muhtaram azizlar, mana shu joyda yana aytib qo'yishim kerak. Mana shunaqangi odamlar bor-u, faqat shu ahli ilm domlalarimizni qoralab, g'ibat qilib, haqorat gaplarni yozib, hatto so'kinib ham tashlayapti-da. Mana shunaqangi odamlarni aytadi, negativchilar deydi-da, negativ fikr bildiradi, ya'ni salbiy fikr bildiradigan odamlarni. Ma'lumotlarga qaraganda, o'shunaqangi odamlarning aksari shu hayotda o'zini o'rnini topolmagan, na bu hayotda o'zini oilaviy hayotida yoki ishida, umuman hayotda bir o'zini o'rniga ega bo'lmagan, hayotda xafa odamlar bo'ladi-yu, doim shu arazda, hammadan mahzun, hayotda xafa. O'shunaqangi odamlar ekanda bular. Uni o'rniga sen hayotda o'rnini topishga harakat qiling. Endi yana birodarlar, shularga endi dinimizni tavsiyasi birodarlar, shularga yana tekin maslahat beramiz-da endi. Bular bizni qoralasa ham maslahat beraveramiz bularga. Tekin maslahat shuki, sen va senga o'xshagan o'sha ulamolarni qoralab, qancha-qancha vaqtlaringni, soatlaringni, umringni shu domlalarni g'ibati bo'xtoniga saflab, shu yozib bebaho umringni o'tkazib yuboradigan kishilar, sizlarga tavsiyam mana sizlashga o'tdim mana. Masalan tushdim sal. Nima tavsiyamiz shuki, o'shalarga haqoratlab yozishga saflaydigan vaqtlaringni ilm olishga, kitob o'qishga, o'zingni ustingda ishlashga sarflagin. Shu qarang, siz bilan men masalan, meni vaqtim yo'q, o'sha kerib
hamma narsaga kelib fikr bildiray o'tirgani vaqtim yo'q. Sizga ham vaqtingiz yo'q. Ishingiz bor, to'g'rimi? Kasbingiz bor, kamolotingiz bor. Shunga sarflaydigan vaqtimi deysiz? Kitob o'qiyver, bilmaganimni o'rganing, o'zim ustimda ishlaydingiz-da. Hali bekorchi vaqtimiz yo'q-da siz bilan bizni. Ularchi u bechoralar. Vaqtini shunga sarflayapti. Sen bechora vaqtingni o'sha kommentariyada haqoratlashga sarflamasdan ilm o'rganishga sarflagin. Kitob o'qishga sarfla. Gunohlaringga istig'for et, sen farishtamassan sen. O'zingni gunohing qancha o'zi? Qo'qmasdan ulamolarni haqoratlayapsan, g'ibat qilyapsan, to'xmat qilyapsan. Undan boshqa qancha gunohlaring bor? Shu gunohlaringga istig'for etgin sen. Tavba qil. Senga shu foyda emasmi? Mana bu aqlni ishlat birodar. Domlalarni g'ibat, bo'xton qilib yozib gunohkor bo'lib, ham vaqtingni isrof qilib, ham oxiratingni kuydirish o'rniga ilm olishlik bilan, dunyoingni ham oxiratingni ham obod qilishlik bilan mashg'ul bo'lgin. Chunki kim oxiratni ham, dunyoni ham istasa ilm o'rgansin deganlar. İlim organ, dünyayını hem tapasan, ahiretini hem tapasan sen. Bana şunu koyuyorlar, şunu zara şunlar ya, insab verip kasa, ularan bir toğru yollar ya, bürülüp, ahli ilimlerde bir hürmetini kısa. Biz hiç kimimiz, biraderler. Dünyanı, bana şu asrımızı, alimleri bugün, şu halkımızı ilim marifetine sebepçi bugün, Şeyh Hazretlerini kine bosa rasimlerini şuna kanyi kılıp işlet mazah kılıp külüptü de karayın şu derecege vardı mı bu yaşlar şu derecege vardı mı bu uzbi milleti biraderler